O'zbek xalqining madaniy merosi bilan tanishish uchun yurtimizdagi ko'plab muzeylarga borib ko'rish mumkin. Lekin qo'l ishi, ya'ni qo'l san'at tarixi bilan tanishish uchun esa albatta amaliy san'at muzeyiga kelish kerak. Assalomu alaykum O'zbekiston tarix telekanalining aziz muxlislari, sayohatnoma ko'rsatuvgan efirda. Ko'rsatuvimizning bugungi manzili esa aynan ushbu muzey hisoblanadi. O'zbekiston amaliy san'at va hunarmandchilik tarixi davlat muzeyi o'zbek amaliy san'atining eng noyob durdonalari saqlanadigan bir maskan hisoblanadi. Ushbu muzey 37-yilda hunarmandlarning vaqtinchalik ko'rgazmasi sifatida o'z faoliyatini boshlagan. 1997-yilda esa amaliy san'at muzeyi maqomi berilgan. 2017-yildan buyon esa O'zbekiston amaliy san'at va hunarmandchilik tarixi davlat muzeyi nomi bilan o'z faoliyatini yuritib kelmoqda. Ushbu muzeyda 19-asr oxiri va hozirgi kungacha bo'lgan eng mohir usta hunarmandlarning xalq amaliy san'at namunalari saqlanib kelinmoqda. Shu o'rinda aytishimiz mumkinki, ushbu amaliy san'at namunalari barchasi beqiyos va noyob sanaladi. Muzeyimizda 10 mingga yaqin eksponatlar mavjud bo'lib, 20 ga yaqin kolleksiyalar jamlangan. Shu o'rinda muzeyimizda 13 ta ekspozitsiya zallari mavjud. Ushbu ekspozitsiya zallarida siz milliy matolar, qo'l kashtachiligi, mashina kashtachiligi, chitgarlik, do'ppilar, milliy liboslar, milliy cholg'u asboblari, gilamchilik, zargarlik, zardo'zlik, eng qadimiy hunarmandchilik namunalaridan bo'lgan kulolchilik, chinni buyumlarni, yog'och o'ymakorligi, yog'och naqqoshligi, misgarlik, pichoqchilik namunalarini ko'rishingiz hamda bahramand bo'lishingiz mumkin bo'ladi. 1927-yilda O'zbekiston ustalarining eng yaxshi ijod namunalari ko'rgazmasi tashkil qilingan edi. So'ng bu doimiy ko'rgazmaga aylantirilib, O'zbekiston xalq xo'jaligi ko'rgazmasi nomini oldi. Ko'rgazmaga qo'yilgan eksponatlar yildan yilga yig'ilib bordi. Shu bilan birga ilgargi davrlarda tayyorlangan, qo'lda tikilgan kashtalar, do'ppilar, zargarlik buyumlari, gilamlar va shunga o'xshash xalq amaliy san'ati namunalari ham sotib olindi. Ana shu to'plangan xalq amaliy san'at asarlari 1937-yilning 7-iyulida Toshkentda ochilgan Hunarmandchilik muzeyida namoyish eta boshlandi. 1960-yilda esa muzey O'zbekiston amaliy san'ati doimiy ko'rgazmasi nomini oldi. 1997-yilda sobiq ko'rgazma O'zbekiston Respublikasi Madaniyat ishlari vazirligi tasarrufiga o'tkazildi va Davlat amaliy san'at muzeyi maqomiga ega bo'ldi. Muzeyimiz zaxirasida saqlanayotgan barcha eksponatlar kolleksiyalardan tashkil topgan ko'rgazmalar, ko'chma ko'rgazmalar tashkil etilib, muzeyimiz zaxirasidagi muzey fondidagi muzey ashyolari mana shu ko'chma ko'rgazmalar, ko'rgazmalar orqali xalqimizga va xorijiy sayyohlarimizga namoyish etilmoqda. O'zbekiston amaliy san'at va hunarmandchilik tarixi davlat muzeyi respublikamizda yagona bo'lgan muzeylardan hisoblanib, bu muzey xorijiy sayyohlarimizning sevimli maskaniga aylantirilgan. Qo'l kashtachiligi zalimizda
turli viloyatlarga tegishli bo'lgan so'zanalar jamlangan. So'zana so'zi tojikchadan olingan bo'lib, igna bilan tikish degan ma'noni anglatadi. Barcha viloyatlar o'zining tikish uslubi, ranglari, gullari, naqshlari bilan bir-biridan farqlanadi. Sozanalar kızlarga 6-8 yoshidan boshlab tikish o'rgatilgan. Ular to balog'at yoshiga yetgunga qadar o'zligi seplari uchun 10ga yaqin mana shunday sozanalarni tikib bitirishga hamda kelin bo'lib boradigan uylarni bezash uchun foydalanilgan. Shu bilan birgalikda ushbu qizlarning tikkan so'zanalariga qarab, ularni oilada qanday beka bo'la olishini ham shu yigitlarimiz farqlay olishgan. Shu bilan birgalikda ushbu so'zanalar tabiiy ranglarga bo'yalgan iplar yordamida tikib bitirilgan. Ya'ni tuxmak, indigo, piyoz po'stlog'i, anor po'stlog'i kabi o'simliklardan tabiiy ranglar tayyorlanib, ipak iplari u ranglarga bo'yalgan holatda so'zanalar tikib to'ldirib chiqilgan. Bilamizki, milliy matolarimizdan ham ma'lum, matolar 30 cm'dan 50 cm'gacha bo'lib, ensiz bo'lgan. Shu o'rinda chit matolariga, bo'z matolariga tikilgan ushbu so'zanalar, bo'z matolari ham ensiz bo'lganligi uchun ayollar o'zligiga kerakli bo'lgan kompozitsiyani yaratish maqsadida bir necha mana shunday bo'z matolarni qo'lchokida, yengilchokda birlashtirgan holatda chizmakash ayol tomonidan islimiy geometrik naqshlar chizilgan hamda bir guruh ayollar o'zligini bo'laklarini bo'lib olgan holatda ushbu gullarni, ushbu ramzlarni o'sha boya aytib o'tganimizdek tabiiy ranglarga bo'yalgan iplar yordamida tikib, to'ldirib chiqishgan. So'ngra yakunda esa ushbu so'zana mahkamchok bilan mustahkamlanib, umumiy kompozitsiya holatiga keltirilgan. Gul ko'rpa va shu Toshkentga tegishli bo'lgan palaklar o'zlarini to'q qizil rangda ligi bilan boshqa so'zanalardan farqlanib turadi. Hamda gul ko'rpada siz ko'rishingiz mumkinki, kelinlarni to'shagini yopish uchun foydalanilgan hamda bir chamanzor, bir gullarni, turli tuman gullarni eslatib turadi. Oy palakda esa 20 ta to'lin oylar aks ettirilgan, ya'ni shu osmondagi to'lgan oyning ramzlarini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Yana bir o'ziga tortadigan so'zanalarimizdan biri bu Samarqandga tegishli so'zana. Unda biz ko'rishimiz mumkinki, matoning asos qismini ham shu ipak iplar bilan tikib to'ldirilganligini ko'rishimiz mumkin. Shu o'rinda u yerda anor ramzi aks ettirilgan. Anor bilamizki, bir oila, ko'p farzandlik, o'zbeklarning bir ramziy bir gullari, mevasi desek ham bo'ladi. Shu anor ramzlari aks ettirilgan hamda qo'chqor shohi kabi ramzlar aks ettirilgan. Ushbu qo'chqor shohi ramzlari, ya'ni o'sha bir oilani shajarasi, avlodini aks ettiriladi. Dodasi, adasi, nevarasi, ya'ni shu shajaralar aks ettirilganini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Jizzaxga tegishli bo'lgan so'zanamizda o'ziga tortadigan taraf shundaki, boya aytib o'tganimdek, kelinlarni sarpasiga qilinganligi sababli u yerda 9 ta to'lin oyni ko'rishimiz mumkin. Ya'ni kelin turmush qurgandan so'ng, kelinlar 9 oydan so'ng farzandli bo'lsin degan ma'noda mana shunday 9 ta to'lin oylar ramzlari aks ettirilgan hamda 4 ta burchaklarida tumorlarni ko'rishimiz mumkin. Tumorlar
Qadim zamonlarda buvlarimiz tumorlarga qurg'on oyatlardan solib o'zlariga osib yurishgan, ya'ni o'sha insonni yomon ko'zlardan asrash maqsadida foydalanilgan. Keyinchalik 20-asr oxirlariga kelganda mashinalar juda ham rivojlandi. So'ngra ayollar faqatgina o'zligi uyligi uchun, o'zligi ehtiyojlari uchun emas, sotish maqsadida ham mana shunaqangi so'zanalarni tikishni boshlashdi. Faqatgina mashinalar yordamida tikilgan so'zanalarni ko'rishimiz mumkin bo'ladi bu zalimizda. Shu o'rinda mana shu mashina kashtachiligida ranglarni aniqligini e'tibor qaratamiz. Ya'ni qo'l kashtachiligi zalimizda iplar tabiiy ranglarga bo'yalgan bo'lsa, bu yerda esa anilin ranglardan foydalanilgan. Shuning uchun ham ranglar aniq va tiniq o'z aksini ko'rsatib turibdi. Shu bilan birgalikda bu yerda mohir rassomlar tomonidan kompozitsiyalar chizilgan hamda mashinkalar yordamida tikilgan. Bu zalimizda nam hamda Saliyarov chizmalari asosida yaratilgan kompozitsiyalarni ko'rishimiz mumkin. Yana shuni aytib o'tishimiz kerakki, zardevor ham o'z aksini topgan. Zardevor ko'proq kelin-kuyovni to'ylarda orqasini bezash uchun sahna sifatida foydalanilgan. Shu o'rinda mana shu ko'rpalar, to'shaklar taxlanganda uni ustini yopish uchun ham foydalanilgan. Yana bir e'tibor tortadigan kompozitsiyalarimizdan biri triptix asari hisoblanadi. Ushbu triptix asari nam chizmakash tomonidan chizilgan bo'lib, birinchi kompozitsiyada bahor, ikkinchisida onalik, uchinchisida hosildorlik ramzlarini ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Ya'ni bir butun yil davomida insonlarni turmush hayoti aks ettirilgani tasvirlangan. Yana bir Gulkorpa deb atalgan Toshkentga tegishli bo'lib Staliyarov tomonidan yaratilgan. Ushbu gulkorpada siz O'zbekistonda uchib yuradigan bir guruh qushlarni rasmlarini, timsollarni ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Amaliy san'at muzeyi 21-asr boshigacha rus diplomati Polsning qarorgohi bo'lgan. 1937-yildan boshlab esa bu joy muzeyga aylantirilgan. Ushbu turgan binoyimiz 1870-yilda bunyod etilgan bo'lib, Toshkentga ish yuzasidan tashrif buyurgan rus elchisi Aleksandr Polovtsev tomonidan 1896-yilda sotib olingan hamda 1896-yildan 1904-yillar davomida uning yordamchisi Andreyev boshchiligida mana shu binoda ta'mirlash, pardozlash ishlari olib borilgan. Ushbu pardozlash ishlariga turli viloyatdan eng mohir usta hunarmandlarni jalb etgan holatda mana shunday holatga keltirilgan. Binoyimizni devorlariga ahamiyat beradigan bo'lsak, devorlari ganch o'ymakorlik sanaladi. Ganch devorga yotqizilgandan so'ng unga 3 soat ichida ishlov berilmasa, u qotib yaroqsiz holatga kelib qolgan. Shuning uchun ham bir vaqtning o'zida ko'pgina usta hunarmandlarni ish olib borganini sezishimiz mumkin bo'ladi. Shiftlariga ahamiyat beradigan bo'lsak, shiftlari 3 qator stalaktit karniz shaklida aks ettirilgan bo'lib, yog'och o'ymakorligi hamda yog'och naqqoshligi bilan bezalgan. Ushbu shiftlarni xonadagi 4 yog'och o'ymakorligi hamda yog'och naqqoshligi bilan bezalgan ustunlar ushlab turadi hamda mana shu xonaga chiroy baxsh etib turganini ko'rishimiz mumkin. Eng pastki qismiga ahamiyat beradigan bo'lsak, kulolchilik mozaika shaklida plitkalar birlashtirib chiqilgan bo'lib, ushbu ishlarni rishtonlik usta Abdulla tomonidan va uning shogirdlari tomonidan amalga oshirilgan. Yana shu xonani bezashda
Buxorolik usta Shirin Murodov, Toshkentlik Arslonqul Toshpolat Arslonqulov kabi mohir usta hunarmandlarni ularning shogirdlari bilan birga olib borgan mehnatlarini ko'rib turibmiz. Shu bilan birgalikda ushbu xonani isitish vazifasida ikkita kamin pechkalar ham aks ettirilgan. Ushbu pechkalarda ahamiyat beradigan bo'lsak, gumbazlariga ikkita dinga tegishli bo'lgan masjidlarni gumbazlari aks ettirilgan. Biri rus cherkovlariga tegishli bo'lgan gumbaz, ikkinchisi esa islom dinining masjidlariga tegishli bo'lgan gumbazlar aks ettirilgan. Shu bilan birgalikda 4 ta tokchalar ham mavjud, 4 ta tarafda tokchalar ham mavjud. Bilamiz, u vaqtlarda mebellar bo'lmagan, shuning uchun ham insonlar o'zligiga kerakli bo'lgan buyumlarni mana shunday tokchalarga qo'yib saqlashgan hamda shu xonani bezash uchun ham foydalanilgan. Hozirda bu tokchalarda mana shu xalq amaliy san'atining eng qadimiy namunalaridan bo'lgan kulolchilik, misgarlik kabi namunalar saqlanib kelinmoqda. Muzey 1937 yildan boshlab faoliyatini boshlagan bo'lsa, Hunarmandchilik muzeyi nomi bilan atalgan, yani bugungi kunda O'zbekiston davlat amaliy san'ati nomi bilan ataladi. Shu bilan birgalikda markaziy zalimizning o'rtasida favvoraga ko'zingiz tushadi. Ushbu favvora oldin yog'ochdan ishlangan bo'lgan hamda ushbu favvoradan suv qalqib turgan. Shu bilan birgalikda bilamizki, suv yog'ochni chiritadi. Shuning uchun ham keyinchalik restavratsiya natijalarida ushbu favvora marmarga aylantirilgan hamda uning o'rtasida milliy boyligimizdan bo'lgan paxta ramzi aks ettirilgan. Shu bilan birgalikda ushbu favvoradan qalqib turgan suv shiftdagi xuddi hovuzak shaklida ishlangan naqshlarni o'zida aks ettirib, xonaga yanada ham jilo bag'ishlab turganini sezishimiz mumkin bo'ladi. Yana shuni ham aytishimiz mumkinki, markaziy zal ayvonlarda 200 dan ortiq bir-birini takrorlanmas naqsh gullari ishlatilganini ko'rishimiz mumkin. Shu bilan birgalikda ko'proq 6 qirrali yulduzni ramzlari ham aks ettirilgan, o'z aksini topgan. Xonani yanada ham shinam hamda katta qilib ko'rsatish maqsadida ko'proq och ranglarga urg'u berilganini ko'rishimiz mumkin. Yana shu bilan birgalikda har bir viloyat o'zining ish uslubi, boya aytib o'tganimizdek, shu viloyatlarda o'zini naqshlari, ranglari bilan farqlanib turgan. Mana masalan aytadigan bo'lsak, shu Rishtonlik usta Abdulla ishlagan eng pastki qismida ham ular ko'proq och havorang va to'q havoranglarga urg'u berilganini, devorlarda esa oq ranglarga ko'proq va och ranglarga e'tibor qaratilganini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Markaziy zalimizdan keyingi zal kalonxona deb ataladi. Ushbu kalonxonada esa ko'proq xuddi tilla suvi yuritilgandek qilib, u yerni bir bezakdor qilib ishlanganini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. U yerda ham o'sha Polovtsev o'zining maxsus mehmonlarini kutib olish uchun ushbu xonadan foydalangan. Shu o'rinda aytib o'tishimiz kerakki, muzey buyurtmasi asosida yaratilgan, Chingiz Ahmarov tomonidan 1991 yilda chizilgan kompozitsiyalarni ham ko'rishimiz mumkin. U yerda 5 ta kompozitsiya o'z aksini topgan. Birinchisi aytishimiz mumkin Alisher Navoiy. Alisher Navoiy o'z shogirdi bilan o'tirgan holatda suhbat qurayotgan jarayon, unga bolalar, ayollar, shogirdlari zimdan nigoh tashlayotganini ko'rishimiz mumkin. Ikkinchi kompozitsiyamizda esa
milliy matolar haqida afsona mavjud. Ushbu afsona aks ettirilgan. Afsonada aytilishicha, shoh o'z qizini uzatmoqchi bo'lib, kim meni o'zini hunari bilan lol qoldirsa, qizimni shu yigitga uzataman dedi. Hamda u yerda yigit qo'lida matosi bilan ushbu qizga ko'rsatib turgan jarayoni. Shoh, "Men buni nimasdan lol qolishim kerak?" deganda aytadiki, "Osmondagi bulutlarning suvdagi aksi mani matoimda jam bo'lgan" deydi. Shuning uchun ham ushbu matolar abr matolari, ya'ni abr bulut degan ma'noni anglatib tojikchadan, shuning uchun ham abr matolari deb ham yuritilib kelinadi. Keyingi kompozitsiyamizga ahamiyat beradigan bo'lsak, u yerda bahor, Navruz bayrami arafasida raqsga tushayotgan ayolni ramzaks ettirilgan. Keyingi kompozitsiyamizda boya gaplashib o'tganimizdek, qo'l kashtachiligi so'zanalarini tikayotgan bir guruh ayollar aks ettirilgan. Har bir ayol o'z bo'laklarini bo'lib olgan holatda, guruh bo'lgan holatda ushbu so'zanalarni tikib to'ldirayotgan jarayoni, ularga yigitlar zimdan nikoh tashlayotgani aks ettirilganini ko'rishimiz mumkin. Oxirgi kompozitsiyamizda esa kulolchilik, ya'ni usta hunarmand charxga o'tirgan holatda loydan ko'zalarni yasash jarayoni, ushbu ko'zalarni yasayotganda ularga insonlarni tomosha qilib, hunarini o'rganayotgan jarayonlari aks ettirilganini ko'rishimiz mumkin. Muzey xazinasida saqlanayotgan xalq amaliy san'at asarlarini badiiy jihatdan 3 guruhga bo'lish mumkin. Birinchidan, bu qadimiy an'analar asosida yaratilgan, har bir hudud ichidagi o'ziga xosligini aks ettiruvchi maktablarga oid amaliy san'at asarlari. Ikkinchidan, 20-asrning 2-chi yarmidan boshlab xalq ustalari an'anaviy uslubini yo'qotmagan holda, uni o'z ijodiy hofizasi bilan rivojlantirib, yanada badiiy bezak bilan boyitib yaratilgan asarlardir. Uchinchi guruh esa bugungi kun amaliy san'at taraqqiyotidan kelib chiqib, rang-barang turfa naqshlar bilan bezatilib, zamonaviy san'at talablari darajasida yetuk asarlardan iborat. Muzey zaxirasida to'plangan buyumlar 20 nomdagi kolleksiyaga ajratib saqlanadi va shu turlar bo'yicha ekspozitsiyalarda namoyish qilinadi. Bu zalimizda ko'rib turganingizdek yog'och o'ymakorligi hamda yog'och naqqoshligi namunalari aks ettirilgan. Yog'och naqqoshligidan o'yilgan eshiklar, ustunlar, lavh, qutichalarni, shirmalarni, panjaralarni ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Shu o'rinda eshiklarga to'xtaladigan bo'lsak, eng qadimiy eshiklarimizdan biri sanalgan Xivaga tegishli bo'lgan eshik namuna sifatida qo'yilgan. Ushbu eshikda ko'rishingiz mumkin zulf qismi tepaga osilganligini, ya'ni bilamizki, u vaqtlarda qulflar bo'lmagan. Shuning uchun ham insonlar uzoq yo'lga otlanadigan bo'lsa, shunda shu zulflarni tepaga ilgan holatda ketishgan. Shu bilan birgalikda mana shunday yog'och o'ymakorligi bilan bezalgan eshiklar bilan birgalikda bezalmagan eshiklar yoki bir tabaqasi bezalgan eshiklarni ham ko'rishimiz mumkin. Ushbu qo'l mehnati orqali amalga oshirilganligi sababli hamda tabiiy materiallardan foydalanganligi sababli juda ham qimmatbaho sanalgan hamda o'sha insonlarni, o'sha oilani tabaqasini aks ettirib turgan. Qanchalik bezakdor ishlangan bo'lsa, o'sha insonlarni yuqoriroq tabaqadanligini bildirib turgan. Shu bilan birgalikda keyingi eshiklarga ahamiyat beradigan bo'lsak, keyinchalik zamonaviy usulda ishlangan eshiklarni ko'rishimiz mumkin. Ular ham qo'l mehnati hamda mashinkalar yordamida o'yib ishlangan. Ular ham juda ham qimmatbaho sanaladi. Keyin esa ustunlarga ko'zimiz tushadi. Ustunlar 3 qismdan iborat bo'ladi. Poy ustun, asosiy qism hamda kapiteli qismlardan iborat. Poy ustun eng pastki qismi sanaladi. Asosiy qismi esa shu kapiteliga birlashtirib, shu bir xonani tirgak vazifasida ushlash vazifasini bajarib turadi. Shu bilan birgalikda ushbu ustunlar juda ham bir murakkab jarayonlardan o'tgan holatda mana shunday tayyor
holatga keltiriladi. Ya'ni daraxtlar kesiladi, ular bir muddat qurish kerak bo'ladi, so'ngra esa suvga, oqova suvga oqizib qo'yiladi, ya'ni ichidagi qurt qumursqalarini chiqishi uchun bir muddatdan so'ng uni olib, quritib maxsus moylarga botiriladi, shimdiriladi maxsus moylar, so'ngra o'sha o'ymakash hunarmand tomonidan o'yib ishlov beriladi hamda yana bir muddat esa uni qanchalik pishiq bo'lganligini sinagan, kuzatgan holatda keyin mana shu ustun sifatida foydalanishga ruxsat beriladi. Tarixiy ma'lumotlarga ko'ra, yog'och o'ymakorligi san'ati 9-asrga borib taqaladi va 9-asrda aynan hunarmand ustalarimiz ushbu san'at bilan shug'ullana boshlashgan. Jumladan muzeyimizning yana bir zalida aynan yog'och o'ymakorligiga xos bo'lgan buyumlarimiz o'rin olgan. Ushbu buyumlarimiz 19-asrning oxiri va 20-asrning boshlariga borib taqaladi va ular turli xil viloyatlarda bajarilgan, ya'ni Xiva yoki bo'lmasam Buxoro, Toshkent, Qo'qon maktablarida ham aynan shu yog'och o'ymakorligi san'atiga juda ham yuqori qiziqishgan va ushbu san'at bilan shug'ullangan hunarmand ustalarimiz mavjud. Misol uchun Xivada hunarmand ustalarimizning ishlariga e'tibor beradigan bo'lsak, Xiva maktabi eng asosiy maktab hisoblanadi. Ya'ni yog'och o'ymakorligi ushbu viloyatda juda ham rivojlangan. Misol uchun ularning me'moriy obidalariga e'tibor beradigan bo'lsak, ularning asosiy qismi ustunlardan iborat. Ya'ni ular ko'pincha ustunlarni turli xil bezaklar bilan bezatish yoki bo'lmasam yog'ochni qanday saqlanishi yoki ularga bezaklar berish usullarini ham juda ham yaxshi bilishgan. Shu sababli turli xil masjidlarda yoki bo'lmasam oddiy uylarda ham yoki xon saroylarida ham aynan turli xildagi ustunlardan foydalangan holatda me'moriy kompleks yaratilgan. Bundan tashqari Buxoroda ham aynan ushbu san'at juda ham rivojlangan. Buxoroning ham me'moriy obidalari yoki bo'lmasam aynan uy ro'zg'orda foydalanadigan buyumlar ham yog'och o'ymakorligi san'ati bilan bezatilgan. Bundan tashqari Toshkent ustalarimizda ham aynan ushbu san'atga bo'lgan qiziqish juda ham yuqori bo'lgan. Yog'och o'ymakorligi san'atida yana bir jihati u uy ro'zg'or buyumlarida ham o'z aksini topgan. Misol uchun ayollarning taqinchoqlarini solish uchun qutilar yoki bo'lmasam uzoq safarga chiqayotgan aynan sayohatchi inson ham o'zi bilan nosqovoqning ustida o'sha yog'och o'ymakorligi bezaklar bilan bezatilgan buyumlarni o'zlari bilan olib ketganlar. Bu idishlarda ko'proq o'sha suyuqlik saqlash uchun suv o'zlari bilan olib yurish uchun foydalanganlar. Yog'och o'ymakor san'ati O'zbekiston tarixini, O'zbekiston moddiy madaniyat tarixini ajralmas qismi hisoblanadi. U qadimdan to hozirgi kunga qadar izchil to'xtovsiz ravishda rivojlanib kelyapti. Turli xil siyosiy, tarixiy bo'hronlarga qaramasdan hozirgi kungacha saqlanib qolgan. Buni biz O'zbekiston, nafaqat O'zbekiston, balki jahondagi yirik-yirik muzeylardagi o'sha amaliy san'at namunalardan ham ko'rishimiz mumkin. Ayniqsa O'rta Osiyoda bu yog'och o'ymakorligi Somoniylar, Qoraxoniylar davrida yuksak yutuqlarga erisha boshlaydi. Buni biz arxeologik qazishlar davomida uchratganmiz. Ayni undan keyingi davrlarda Temuriylar va Xonliklar davridagi namunalari ko'pchiligi biz butunligicha yetib kelgan. Bilamizki, yog'och birinchi navbatda yog'och uni turli xil turlari yetib kelish qiyin hisoblanadi. Shuning uchun ularni biz muzeylarda kam uchratamiz. Lekin shunga qaramay yetib kelgan. Hozirgi kunda Farg'ona, Toshkent, Buxoro, Samarqand va Xorazm yog'och o'ymakorligi maktablari saqlanib qolgan. Buni biz keyingi mustaqillik davrida bu bularga amaliy yordam ko'rsatilib, o'sha maktablar qayta tiklandi yoki jonlantirildi va buni biz keyingi navbatda turizmni rivojlantirish sohasida yutuqlarimizdan biri deb ko'rishimiz mumkin. Qadimda ustalarimiz, shu yog'och o'ymakor ustalarimiz birinchi navbatda mustahkam yog'och materiallardan foydalangan. Bunda archa, yong'oq, o'rik, olma kabi daraxt materiallardan unumli foydalangan. Buni biz shu Farg'ona, Toshkent,
Samarkand, Buxoro ve Xorazmdagi tarixiy yodgorliklarda o'rnatilgan ustunlar ve tokchalarda ko'rishimiz mumkin. Amaliy san'at muzeyida 19. asr boshidan boshlab toki bugungi kungacha bo'lgan milliy hunarmandchiligimizga oid osori atiqalar saqlanadi va ularning soni 10 mingdan oshiqdir. Shu bilan birgalikda mana shu yog'och o'ymakorligi yordamida yasalgan qutichalarni ko'rishimiz mumkin. Ushbu qutichalar shu ayollarning zeb zinatlarini saqlash uchun foydalanilgan hamda lavhlar ham yog'och o'ymakorligi yordamida bezalgan. Lavhlar joylashishi bo'yicha baland, past qilsa bo'ladi. Ya'ni o'sha paytda aytishimiz mumkinki, insonlarga ko'z oynak vazifasini ham bajargan, ular ya'ni yaxshi ko'ra olishmasa o'zligiga yaqinroq qilib ko'rishgan yoki uzoqroq qilib ko'rib, shu kitoblarni o'qish uchun foydalanilgan. Yana bir o'ziga tortadigan bir eksponatlarimizdan biri bu shirma sanaladi. Ya'ni panjara. Ushbu panjaraning har bir bo'lagida ko'rishimiz mumkinki, hech qanday bir kleylanmagan, yopishtirilmagan hamda mixlar yordamida qotirilmaganini ko'rishimiz mumkin. Bu ya'ni shu hunarmand shunaqangi geometrik hisob-kitoblar asosida ishlaganki, bir-biriga kirgizib chiqarish asosida ushbu shirmani yaratgan. Agarda bir bo'lagi olinadigan bo'lsa, uni butun bir qismi to'kilib tushishi ham mumkin bo'ladi. Ushbu yog'och o'ymakorligi namunalarini qarshisida esa yog'och naqqoshlik namunalarini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Ya'ni ular ham xuddi yog'ochdan ishlangan, faqatgina u yerda rassomlar tomonidan mohir rassomlar rasmlar chizib ishlanganini ko'rishimiz mumkin. Bu yerda ko'proq shu qutichalarda shaxmat doskalarida Alisher Navoiyning asarlaridan kelib chiqqan holatda shu kompozitsiyada asarlar ushbu asarlarda ishtirok etgan insonlarni, hayvonlarni timsollari aks ettirilganini ko'rsak bo'ladi. Shu o'rinda tosh oynalar ham mavjud. Ya'ni shunday tosh oynalar shunday qilib joylanganki, siz yog'och o'ymakorligi hamda yog'och naqqoshligini bir-biridan solishtirishingiz mumkin bo'ladi. Bu xonada imkon qadar mana shu o'zbek milliy hunarmandchiligidan bo'lgan yog'och o'ymakorligining hamda yog'och naqqoshligining turlarini imkon qadar ochib berishga va tomoshabinlarga ko'rsatishga harakat qilinganini ko'rishingiz mumkin.